Shavot parkına yangi attraksionlar kelibdi. Yo'q, bugun sizlarga buni ko'rsatmayman. Shavot parkida kichkintoylar o'yingoh. Bugun sizlarga buni ko'rsatmayman. Shavot parkida gigant gema bor. Yo'q, bugun sizlarga buni ko'rsatmayman. Bugun men sizlarga arkamda turgan 45 yil tarixga ega bo'lgan karuselni ko'rsatish niyatim yo'q. Aynan shu karuselni ro'parasida joylashgan Shavot tarixida eng katta o'quv markazi deb atalgan Tespro o'quv markazi ochildi. Bu o'quv markazi haqida necha yil gapirsak ham kam. Aynan ana shu o'quv markazining filiali Shavotda ochilgani bizlar uchun zo'r yangilik bo'ldi. Endi bu yerda o'qish nechik bo'ladi, nu fanlar bor deb ko'pchilik qiziqtiradi. Hozir hammasini javob topamiz. Adreslari zo'r tochkada joylashgan, yana Shavot parkining yon boshida joylashgan. Yana sizlarga ko'rsatgan karuselim emonda ko'rinib turibdi. Ina bu tarafda Kamoljon Otaniyozov ko'chasidan girib kelaverasizlar ina. Videoni ko'rishdan oldin bir dona like ni bosasizlar, ta'sir etib kommentariyaga chotki gaplarni yozib boshlaylar. Biz esa ketdik. Oho, haqiqatan ham Shavotda eng katta o'quv markazi deganchalar bor ekan obunachilarimiz. Assalomu alaykum Dostonbek. Nechsiz, yaxshimisiz? Avvalambor o'ng bo'lsin. Bu Shavotimiz uchun zo'r yangilik bo'ldi-da. Bu o'quv markazlarida yetishib chiqqan bolalar albatta bizani xalqimizni, yurtimizni, ina shu Shavotimizni rivojlanishini albatta birga emas, birga foydasi dim kuchli bo'ladi. Endi eng asosiy bari bu o'quv markazi bo'lgandan keyin qaysi fanlar bu o'qitiladi bu yerda, no'lar asosiy ixtisoslashgan bo'ladi. Ana shular haqida odamlarga bir ma'lumot berib bersam yaxshi bo'ladi. Ertangi bergan bolalarni olib kelish mumkin. Tespro o'quv markazi ayni vaqtda o'quvchilarning kimyo, biologiya, matematika, ingliz tili, turk tili, ona tili va tarix fanlari mavjud. Kichiklar uchun esa matematika va ingliz tili kurslarimız var. Umumiy olganda necha fan bo'ladi? Bu yerda umumiy 9 xil fanimiz bor. Bular nima narsalar bular endi bular? O'quvchilarimiz uchun o'quv markazimiz tomonidan birinchi 100 ta o'quvchimiz uchun mana shu yerda ko'rsatilgan 100 dona sovg'amiz mavjud. Birinchi 100 o'quvchiga har birine ina shu podarkalar beriladi. Albatta. Shartlari nechik bo'ladi? Shartlar bunun uchun juda ham oddiy. O'quv markazimizga kelib, demo darslarimizda qatnashib ko'rib, darsimiz ma'qul bo'lgandan keyin qizlarimiz bilan aloqaga chiqib, mana shu yerdan dishchadan nol podarkaga chiqsa, shu sovg'ani olishi mumkin bo'ladi. Devorda osilib turgan sertifikatmi bular? Sertifikat bu o'quvchilarimizning milliy sertifikat natijalari. Bizani yaqinda bir ochilishimiz kuni zo'r ajoyib yangilik bo'ldi. 30 ta o'quvchimiz imtihonga kirdi va shundan 28 tasi sertifikat oldi. Shundan 15 tasi esa A+, ya'ni eng yuqori bo'lgan natijalarni qo'lga kiritdi bizani o'quvchilarimiz. Bir narsani eslatib o'tay, Tespro o'quv markazini eng birinchi filiallari boshqa tumanlarda bor. Albatta. Shavotda yangi ochildi. O'quv xonalarimizda mana ko'rib turganingizdek 18 dona o'quvchini o'qish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Zamonaviy jihozlangan va bu yerda qurilish bo'lib turibdi. O'quvchilarimiz uchun ovqatlanish xonalari ham mavjud bo'ladi. Ya'ni maktabdan chiqqan vaqtida bu yerda kelib ovqatlanish uchun imkoniyat sharoitlarimiz mavjud bo'ladi. Shavot tumanida eng yirik bo'lgan o'quv markazi bo'ladi va 1000 ta o'quvchini o'qitish uchun reja qilingan. Va har yili xudo xolasa biz 1000 dona sertifikat chiqaramiz o'quv markazida. Bu yerda open space'imiz joylashgan bo'ladi. Coworking zona, ya'ni o'quvchilar bu yerda parkka qarab kofe, choy, o'zlari mashg'ulot zonasi. Xullas, obunachilarimiz, men bu o'quv markaziga kelgandan keyin bir narsani tushundim. Endi oldimizda yozda bolalar bo'sh vaqti ko'p bo'ladi. Ana shu vaqtda bera kelib ham o'qiydi, ham desa ma'naviy va madaniy dam olib, ham o'qishlarini yaxshi o'zlashtirsin desangizlar, aynan shu Tespro o'quv markazi siz uchun.